Assalomu alaykum barodaronu xohorani aziz, xush omadid ba kanal Obidov. Dostan aziz, imroz 24 mart soli 2022. Bardojo aziz, kurs bolo shuda, kurs rubli bolo shuda, qarib 10 somon bolo buromada. Dostan aziz, kurs imroza 100 dollar 1298 somoni bidas, qarib 5 roz shuda, tami dollar bolo ham poyinam shudagi nesta. Dostan aziz, dollar İnşallah mefroyam. Kursi rubli boşad barda joy 10 somon bolo bromada 1000 rubl dostun aziz 131 somoni 50 dram shuda barda joy aziz marhamat dar shumo kursi imrozara peshkash kardesem inshallah bo agar kurs bolo yo poyon shava dar shumo video rolik karda peshkash mekunim. Daskirra fromish nakni.